Bu model Graf modeli hisoblanib, video davomida ustani nomerini qo'yib ketaman. Akvarium holatda yasalgan 14 tali varianti, 16 tali varianti. 100% chekkalari yong'oq, tepasi MDF dan yasalgan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun sizlarga bu blogim orqali shohona mebellarni ko'rsatib o'taman. Bu videoda 12 tali, 16 tali stol stullar komplektini ko'rib o'tasiz. Mehmonxona, ofisingiz uchun ajoyib taklif bo'ladi. Ketdik, birma-bir ko'rib o'tamiz. Variantlarda eng arzon variantidan boshlaymiz. Bu variantni narxini 8,5 million so'm deyapti. Vodiy bo'ylab доставка si ichida xizmati bilan. Agar o'zingiz olib ketadigan bo'lsangiz, 300 ming so'm arzonlatib beradigan bo'ldi. Buni chekkalari yong'oq material ekan. Yumshoq чехол lari bilan birga. Xonini usti MDF dan yasalgan. Bu xom bo'ladimi, bo'lmaydimi bu? Pastlatib xom taxta qilib olish ham mumkin. Video davomida ustani nomerini qo'yib ketaman, aloqa chiqib gaplashib olasizlar, qanaqa holatda pastlab balandlaydi, shularni bilib olsanglar bo'ladi. Bu 12 tali varianti. Narxini aytganimdek 8,5 million so'm доставка si bilan birga vodiy bo'ylab. Popgacha qilib beradi, popdan uyog'iga gaplashib olasizlar qolganini. Endi agar bu rangdagi чехол ni ranglari yoqmasa, boshqacha ranglarini ham tanlab olishingiz mumkin. Bu tepada uni ranglar komplikatsiyasini ko'rishingiz mumkin. Endi ikkinchi variantiga o'tadigan bo'lsak, keling, yuring. Bu model nomini nima dedinglar buni? Ha, bu model Graf modeli hisoblanib, размер i avvalgisi bilan bir xil holatda 320 ga 120, 320 ga 120 размер da hisoblanadi. Endi bu ochig'i nima uchun qimmatroq desa, buni avval narxini aytsam, 14 million so'm bu доставка si ichida vodiy bo'ylab. Sababi bu o'ymakorli stol stul hisoblanib, oldi ham orqa tarafi ham o'yilgan naqsh holatda bo'ladi. Bu чехол lari ham ancha sifatli materiallardan yasalgan. Endi bu ham 12 tali variant edi. Endi 12 tali variantga yana boshqa variantini ham ko'rsataman. Avval 12 tali variantni ko'rsatib olsam, endi akvariumli holatdagi 12 tali variantini ko'rsatadigan bo'lsam, bu stullari фабричный plastikdan hisoblanadi. Ranglari har xil tanlab olishingiz mumkin. Mana bu holatini обзор qiladigan bo'lsak, bunda akvarium holatda yasalgan, ichi, keling yaqinroq, ichki holati ikkita basseyn qilingan. Mana bu ichki tarafida ichki xonasida naqshlari ham bor. Materialga keladigan bo'lsak, materiali MDF dan yasalgan. Bu pastlab xom holatda bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo'q, bunisi bo'lmaydi. Avvalgi ko'rsatganim bo'lar edi. Sababi ножка lari ham naqshli o'ymakor ножка dan iborat. Endi keyingi variantiga o'tadigan bo'lsak, 16 tali, 12 tali variantimiz menimcha yana bitta bor, keling. Bunisi 14 tali varianti, materiali MDF, narxi 1550 dollar. Endi mana shu videodan kelib, men videoda ko'rdim desa, sal tushib berasizmi? Qanaqa bo'ladi? Aloqa chiqarasizlar, quyidagi raqamlarga aloqa chiqib, gaplashib olsanglar bo'ladi. Bu 14 tali varianti. Endi agar ranglari bu naqshlidan boshqacha rang xohlaydigan bo'lsangiz, jigarrang коричневый ranglari, buni narx buni ko'rishingiz mumkin. Bu ham 100% chekkalari yong'oq, tepasi MDF dan yasalgan. 14 tali ekan bu ham. 14 tali. Narxi qancha? Narxi 11,5 million so'm доставка si bilan. E'tibor berasizlar, bu aytilayotgan narxlar vodiy bo'ylab доставка xizmati ichida gapirilyapti. Keyingisi 16 tali variantni ham ko'rsataylik, yuring. Ya'ni bu 16 tali variant. 16 tali varianti размер i 360 ga 120 hisoblanadi. O'ymakor naqshli stullardan iborat. Materiali tepa tarafi MDF. Bular materiali qanaqa? Yo, bular 100% yong'oqdan hisoblanadi. Endi qaranglar, bitta e'tibor beradigan tarafi, ichiga agar mana shu holatda akvariumli holatda qilingan bo'lsa, narxi, menga qarang. Narxi 1 million qimmat bo'lib qoladi. Agar bu menga akvarium kerak emas, сплошной material holatda, MDF holatda bo'lsin desangiz, 1 million so'm arzonroq bo'ladi. Buni narxi 15 million so'm. Agar akvarium holatda bo'ladigan bo'lsa, 14 million so'm qilib beradi. Ketdik keyingisi.